Assalom, hurmatli YouTube ishqibozlarimiz, bizani O'zagro o'rganish kuzatuvchilarimiz, hurmatli dehqonlar va sholichalar. Bugun sizlar bilan biza yana do'konimizda sholilarni barcha gerbitsidlari haqida gaplashamiz. Begona otlarga qarshi har xil turdagi gerbitsidlarimiz mavjud. Tarkibida tixalafop butil hamda penoksilam moddalar qo'shilgan komponentni sababini gerbitsidimizni hamda penoksilam moddalar har xil turdagi foizi kam va baland xili gerbitsidlarimiz bor. Agar siz ko'p yildan beri sholi ekadigan bo'lsangiz, bilasizlar, barcha begona otlar ham toza otlar so'nggi yilda ishlab o'tgan gerbitsidingizda immunitet ishlab chiqaradi. Shuning uchun biz ham do'konimizda katta assortimentda turli-turli gerbitsidlar yana mavjud. Agar kelsangizlar do'konimizga, sizlarga samarali, arzon xilisi ham ishlashi mumkin, qimmat xilisi ham ishlashi mumkin. Birga maslahatlashib, hamkorlikda sizlarga eng zo'r, sizga to'g'ri keladigan gerbitsidni rekomendatsiya qilib, испытания dan o'tgan, ishlashini garantiya berib, sotishimiz va yetkazib berishimiz mumkin. Hurmatli dehqonlarimiz, agar siz sholini daromadini oladigan daromadingizni ko'paytirajak bo'lsangiz, bizani do'konimizda shunday apparatlar bor. Biz ularni videoda tushirib ko'rsatib turamiz sizga, konkurensiya sababli. Bu sizni daromadingizni 2-3 barobar ko'paytirib beradigan garantiyali stimulyatorlarimiz bor o'zlarimizda. Испытания dan o'tgan. Agar siz bizlar bilan hamkorlik qilib turgan bo'lsangiz, siz ularni bilasiz уже. Toza dehqonlar bizani bilmaydigan, do'konimizga kelsangiz, Urganch shahrida joylashgan, sizlarga o'zlarimiz ko'rsatib, hammasini tushuntirib beramiz. Bilasizlar, endi Xorazm viloyati, boshqa viloyatlar ham ko'radi bizani. Yerni sharoitini yaxshilash uchun ham bizada gumini kislotlar bor. Yerni sharoitini shunday yaxshilab beradi sizlarga. Yerni sho'rini olib turib, yerga kuch quvvat beradi. Kaliyni, fosforni удобрения larni beradi. Yerni цвет i ham сразу o'zgaradi. Sizlarni hech qanday muammo bo'lmaydi. Гниль bo'yicha sholi hosildorlik ham kuchli bo'ladi. Sholini damor chiqishi ham законный bo'ladi. Agar kelsangizlar do'konimizda buni ham ko'rsatamiz. Ko'rganingiz uchun rahmat. Agar donish sholichilaringiz bo'lsa, videoni jo'natib qo'yinglar. Bizning YouTube kanallarimiz bor, Telegram kanal, Instagram kanallarimiz bor. Telegram kanallarimizga kirsangiz, bizada agronom dehqonlar gruppamizda hammasi bor, hammasi gaplashib, birgalikda dehqonchilik qilib turibdi. Agar sizdan savollaringiz bo'lsa, yo sizlarga bir yordam kerak bo'lsa, Telegram gruppamizga yozsangiz, shu yerda hamma javob beradi, o'zlarimiz ham bor. Ko'rib turgan nomerlarimizga murojaat etsangiz, hamma payt sizlarga javob beramiz. Ko'rganingiz uchun rahmat, sog' bo'linglar.